Xorazm kanalimiz YouTube kuzatuvchilari, bugun sizlar bilan birgalikda Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani Qo'shko'pir kun bozori, parranda bozoridamiz. Obunachilar, bizlar narxlarni bilib beramiz. Videolarımıza like basib, kanalimizga obuna bo'lib turinglar. Ag'ancha so'm assalomu alaykum. 300 so'm. 300 so'm ay. O'rdaklar 55 so'm. Ha. To'rtsincha to'rtsi. To'rtsini izlatalik. Desa 30 dan beraman. Yo 400 so'm bo'lsin. Yo'q, 400 so'm. Jo'ramidi fa? Yo'q, 30 dan to'g'ri keladi. To'rtisi 120 bo'ladi. Ha. Yaxshi. Buyoqlarni ikkisi 55 beradi. Ha, ikkisi 55. Ha, bu kichikroq, nasi kichkinaroq, yo'shima tarafda. Ha. Buncha tashunda donasi? Donasini 27 beraman. Ha. Donasini 27. 7000 yaratmali 20 dan bering. Donasi birdan bundan qaytib bo'lmaydi bu yerda. O'zi bir Yo'q, endi baribir ko'proq qiladilar. 20 dan bering ag'a. Kelishiladi. Hay. Birdan 7 qaytib. Ag'a 20 bering. Yo'q, Yaxshi baho tutdilar. Kelishiladi. Yo'q, 27. Bundan beri tushib bo'lmaydi. Ha, asa 23 berasiz, 23. Shu turibdi hozir, go'shtdan arzon shu. 23 beramiz, 23. Ha. Necha 25 berasiz. Telefonlashaversin. Ha, bo'ldi. Kelishamiz. Ayting nomerlaringizni. 100 narsalar beraman. Ayting. 99 99 501 501 69 99. 69 99 ekan obunachilarim meni olaversa kelib uni. Ag'a assalomu alaykum. Yaxshi. Ne, ishonda dedilar shonaga. O'rdak dastlakimi? San'at neydi? Ha, bu emas, san'at. Ag'a assalomu alaykum. Shazon. Necha so'mman ag'a? 30 35. Ajoyib ekan bu. 25 dan bermaysizlarmi xalqqa? Yo'q. O'zi 30ga tushib turibdi bu bizlarga. Bu uchisini 100ga berib turibmiz, buni 30ga berib turibmiz ana. O'zini bahosidan. 390 olamiz. Buni uchisi 90 bo'ladi, buni uchisi 100 bo'ladi. Ha, 10 ming so'm razi. 95 berdilar shunga. Xalqimiz. 95 beramiz. Kelaversin. Telefon nomeri aytinglarsi. Ayting. 113 58 47. 99 513 113 113 58 47. 58 47 Real Xorazm kanalini aytib kelsanglar arzon beradilar keyin. Kelaverasizlar. Tovuqlar necha so'm? Assalomu alaykum aka. Yaxshi ayting. 120. Bularni, bularmi? Ya induklarmi? Induklar 120, aniqlar 100 dan. Bular 100 dan. Necha so'm bu aklar? 55, 60 dan. Ayting, ayting. 60, 55. 55 berlar. Berim, berim, berim. Assalomu alaykum ağalar. Assalomu alaykum. Ag'a assalomu alaykum. So'mman bu induklar. Bu da yana necha so'mman bular? Ha? 400. Hammasi. Ular 700. Neden bo'ldi? Bu da yana necha so'm bular tovuqlar? 100dan 100dan ajoyib. Necha so'm olib keldiklar? 350. Oq tovuqlar kimniki bu? Egasi yo'q ekan, obunachilar. Ha? Assalomu alaykumlar. Xo'roz kimniki bu jonimiz? Bom ko'rsin menga. Tovuqlar necha yandaki? Siz aka, qanchasiz? Tovuqlar 120 dan. 120 dan. Yaxshi, beraman, so'rayveradi. Ajoyib. Necha so'm aka? Ajoyib. Ha. Bu tarafdan necha so'm xo'rozlar, tovuq? Assalomu alaykum. Tovuqlar, xo'rozlar. Necha so'm tovuqlar? Xo'rozlar 100 so'm, tovuqlar ham 100 so'm bo'lib turibdi. Ha. Bular bir yilgi xo'roz. Ha. Endi bular 150 dan yoshdan. Nereden tovuqlarmi? Tovuqlar 100 dan. 80 dan bermaysiz aka? Gelişip veremem ki Allah korusun. Kaç veremem. Bir yıl kama. Assalomu alaykum. Og'alar, chulan yanchi so'm. Qaysi? Aşağı kerak. Olingan bo'lyapti ekan. Necha oldingiz aka? Assalomu alaykum. Necha so'm xo'rozlar? Necha so'm xo'rozlar aka? 220 o'laylik Ha, yaxshi. Bular necha so'm aka? Tovuqlar xo'rozlar. Xo'rozlar 100 dan, tovuqlar 80 danmi? Xo'rozlar 150 dan. Ha, xo'rozlar 100 dan. Tovuqlar 100 dan ekan, ajoyib, voy voy. Assalomu alaykum. Necha so'm bular? 200. 200 ming. Xo'rozni o'zimi? Tovuqlar necha bular kilogram? Xo'roz. Ha, ikkisi ham xo'roz, ha. Ha, 150 ming. Ajoyib, yaxshi. Assalomu alaykum, og'alar. Assalomu alaykum. Necha so'm bu? 200. 200 ang? Ajoyib. Kampanya. Ha. Real Xorazm kanali bu, YouTube'dagi. Juzabarlardan so'rasalar. Ajoyib. He, 200 deb turibman. Bularni Qaysi buni? har qaysi 200 ming. Ava har qaysi. Ha, yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum, aka, induklar necha so'm? Isha zo'rmi? Induklar necha so'm? 220 ming, ajoyib. Aka, to'g'ri necha? Har biri. 40 dan? Ha. Уже doğup başladı lan. 3 oy bo'ladi. Ha, 40 dan berib tursang arzon baholarda ajoyib. Ajoyib bu narsalar ko'rib kuzatib boraverasizlar. Aqlaki induklar. Assalomu alaykum. Bularmi? 300 mi? Ha, yaxshi. Kelishlardan baholarda. Ha, necha so'mmi? Assalomu alaykum aka. Har xil. Ha, 100'lüki var, 80'liki var, 400'lüki var. 80 qaysi tovuq beriladi? Çok yine bunda içinde yok yine 80'ler. Bunda var yine, bunda var yine. Ajoyib. Necha so'm bular? Nala indushkalar? Gündüzki 200, orada 150'den. Ha. Buna kulangi Gülen 350 olur. Kuyan necha kuyan? Koyarlar 150'den. Kuyanlar 150 dan bor kulangina. Bu külengi 400 metre. 400 mi? Koyun necha bo'ldi? Ajoyib. Sizon? Bular 200 dan mi? Induk necha ag'a? Mendan bir ikki tovuq oldim. 150'den. Og'ir tovuqlar. Oqlarni. Oqlar necha? İzzet ağa vuruverem arkayım bu bazı adam geldi yanıma. Aytib ko'raman birovlari. Yaxshi. 30. O'rdak necha bular? 50'dan beraman o'rdakni 50'dan. 50 dan berajak. Ha, necha so'm bular ag'a tovuqlar? Sizdan emasmi? Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Ha, necha so'mmi? Necha so'm bular o'rdaklar? Fazla 200'den. Ha? 200'den fazla. G'azlar 200 dan bu tovuqlar. 150 Bu ne induklar? Ha, yaxshi. Oh, billah, shuna yaxshi to'g'rimi? Assalomu alaykum, la og'alar, ish yaxshimi? Assalomu alaykum, sizdan kimmi bu? Og'alar, sizdan kim emasmi bu? Ha. Do'mboqlar necha so'm? 28 Ha, Yo, biza olmak kerakmidi? Vajani yetib berisha bormi? Bo'ldi. Dastlabkilar. Yo'q. Ha. Yo, samarqand so'yib do'konlar topshirasizlar, ularmi? Shularni aytib turibman, telefonlarni aytib bering. 99 99 709 709 03 42. 0242 ekan bu narsalarni ko'rib kuzatib boraverasiz. 50'ye donga da sattı 50'ye bu 50 dolar. Ha, yaxshi. Yaxshi. Necha so'm bular induqlar? Jo'jalar necha so'm bular? Qani o'tirib oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha so'm bular? Assalomu alaykum. Necha so'm bular? 65'ten bular. 65 dan. G'azdan jo'jasimi ya bu? Ördekli balası. Ha, o'rdakni bolasi. Sanjar ne bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yo'q. Jo'jalar necha so'm ha? 80. Sanjar shu turibdi. Assalomu alaykum. Aka ishlar bormi? Yalımısan. Necha so'm bular xo'rozlar, tovuqlar? Xo'rozlar 80'den, 100'den, kunduklar 300'den, 250'den Ha, gelişip veriladi. Gelishib pilladan yazadi. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Tovuq necha so'm? 90 mı aka? Gezsene, çekeceğim seni internete çıkarıp. Necha so'm bular? Yok, ne için söyleyeyim ben? Ajoyib. Ajoyib. Ina bulasizlar. Ba'zan narxi. Necha so'm bular induqlar? 200'dan deb turibdi. 200 dan arzon qaytalardan baholar. Obunachilar, videolarimizni shu yerda like bosib kanalga obuna bo'lasiz. Real Xorazm, salom shaharga bulasizlar bular, maydondagilar bular. Nereden indi? 200 beraman gel. 200.